Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib borgan janglar bilan boshqa janglarning farqi shuki, payg'ambarimiz qatnashgan janglarda ko'p qon to'kilmagan. Hozir men statistikani keltiraman protsentni bilan. Diqqat qilasizlar, o'zingizlar baho berasiz. U davrda bo'lgan janglarda g'olib bo'lgan taraf, mag'lub bo'lgan tarafni hammasini qirib tashlasa bu g'arib ish emas edi. Shunaqa edi u davrlarda. Shunaqa bo'ladi, toki dushman qaytadan kuchga kirib yana bosh ko'tarmasdi. Tak tomiri bilan yo'qib tashlanardi. Ammo payg'ambarimiz bunday qilmasdi. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Avvalgi darslarimiz aytganimizdek, imkoni boricha payg'ambarimiz urushmaslikka intilardi. Agar urushga majbur bo'lsa, iloji boricha tezroq to'xtashga harakat qilardi. Mag'lub bo'lgan qo'shinni agar avf qilish fursati bormi, ularni avf qilardi. Rasululloh mana shunday bir oliy xulq, yuksak bir mustavo darajasida jang qildiki, hozirgi o'zini madaniyatli deyotganlar bunday jang bo'lganligini tasavvur qila olmaydi. Ola, unchalik mashhur. Hozir men raqamni aytaman, o'shaqa deysizlar. Ishonaveringlar. 20. asrda bo'lgan janglar bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida bo'lgan janglardagi o'lgan kishilarning sanog'ini aytib beraman hozir. Raqamlar tili aldamaydi. Raqamlar aldamaydi. Kitobning muallifi shunday deydi. Payg'ambarimiz qatnashgan janglarda, payg'ambarimiz davrida bo'lgan janglarda qatnashgan va vafot topgan musulmonlarning shahidlarini ham dushmanlardan o'lgan kishilarni ham sanab chiqdim, deydi muallif. So'ngra bu adatlarni tahlil qilib, ularni hozirgi davrimizda bo'lgan urushlarga taqqoslab ko'rdi. Hamda ajib narsaga guvoh bo'ldi. Rasululloh jang olib borgan 10 yil. Rasululloh 10 yil jang olib bordi. Mana shu 10 yilda payg'ambarimiz davrida bo'lgan 10 yillik janglarda musulmonlardan bor yo'g'i 262 ta odam o'lgan edi. Kofirlardan esa 1022 ta. 10 yillik jangda musulmonlardan 262 ta, payg'ambarimizga qarshi urushgan mushriklardan 1022 ta. 10 yilda bir kunda qancha musulmon bo'lyapti hozir? Ya'ni musulmonlarda qonxo'r, musulmonlarda terrorist deydi. Bu o'rinda bu hisobda men shu janglarda ikki tarafdan halok bo'lganlarni sanab chiqdim. Bu hisobotda faqatgina jang maydonida o'lgan qo'shinlarning adadi emas, alohida holatda o'lganlarni ham qo'shdim. Yana payg'ambarimizning janglarining natijasi chiroyli bo'lsin deb keltirilgan zaif raqamlarga murojaat qilmadim, balki sahih bo'lgan, ishonchli bo'lgan rivoyatlarga suyandim. Shunday qilib, payg'ambarimiz tirikligida bo'lgan janglarda qatnashib o'lgan kishilarning adadi 1284 ta. Endi kimdir aytishi mumkin, hayda u davrda qo'shinlarning adadi katta bo'lmagan, o'shuning uchun o'lganlarning soni ham katta bo'lmagan. Endi bunga javob shu bo'ladiki, shu 10 yildagi janglarda, shu 10 yilda bo'lib o'tgan janglarda qatnashgan hamma qo'shinni, u tomonni ham, bu tomonni ham qo'shinni hisoblab, raqami bitta raqam va mana shulardan nechi foiz o'lgan, foiz bilan hisoblab ko'rdi muallif. Musulmon qo'shinidan shahid bo'lganlarning adadi agar foiz bilan taqqoslansa, 1% odam bo'lgan ekan. Ya'ni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida 100 ta odam jangda qatnashgan musulmonlardan desa, shundan bittasi o'lgan ekan. Dushmanlardan qatl qilganlarning adadi esa qo'shinga nisbatan 2%. Demak, ikkala qo'shinga bo'lsa 1.5% dan to'g'ri kelyapti. Rasululloh davrida 25 yoki 27 ta g'azot bo'lgan, 38 taga yaqin sariya bo'lgan. G'azot bu payg'ambarimiz o'zi qatnashgan jang. Sariya payg'ambarimiz qo'shin chiqargan. Demak, 63 ta jang bo'lyapti. Taxminan 63 ta jangda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davridagi bor yo'g'i shu janglarda qatnashgan odamlarni 1.5% qatl qilgan. 100 taga 1.5 ta degan. Bu raqam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib borgan janglarda qon ko'p oqmaganligini dalili. Yana ham tushunarli bo'lishi uchun birodarlar,
20 asırda bo'lib o'tgan Amerika, Fransiya, Germaniya, mana shu mamlakatlardan jangda qatnashgan askarlarning sanog'i 50 million 878 ming taxminan. 50 milliondan ortiq askar qatnashgan mana shu mamlakatlardan. Endi bu askarlardan 6 million 288 ming askar o'lgan. Bulardan tashqari tinch aholidan 1.5 millionga yaqin odam o'lgan. Mana shu davlatlarda hammasini qo'shgan. Bu ana shu jangda qatnashgan askarlarning 15 yoki 14% tashkil qiladi. Rasululloh davrida bo'lgan janglarda qatnashgan odamlarni 1.5% o'tgan bo'lsa, Birinchi jahon urushida qatnashgan askarlarning 15% o'lgan. Necha barobar ko'p? Bu Birinchi jahon urushida shunday bo'lgan. Ikkinchi jahon urushida bu 3 million 600 ming jangchi qatnashgan. Ammo bu ikkinchi jahon urushida halok bo'lganlarning adadi esa 54 million 800 ming. 3 barobar ko'p bo'lyaptimi? Askar 16-15 million, 16 million, o'lganlar 54 million. Boshqacha qilib aytganda, askarlarning sanog'iga nisbatan tinch aholining o'lishligi 3 barobar ko'p bo'lgan. Nimani tushuntiradi bu narsa? Ikkala taraf ham, jang qilayotgan ikkala taraf ham tinch aholini qirishda bir ikkinchisidan qolishmagan. Minglagan tonna bombalarni tinch aholining ustiga yog'dirishida ikkalasi bir ikkinchisidan qolishmagan. Ikkala taraf ham insoniyat zotini qirgan, odamzod zurriyotini tomirini qirqigan, binolarni vayron qilgan, odamlarni surgun qilishdan tashqari. Mana shu ikkinchi jahon urushi birodarlar insoniyatni haqiqiy ma'nodagi katta bir musibati edi. Yana bu qirg'inbarot urushlarni qaysi mamlakatlar olib borgan? O'sha davrda ham, hozir ham madaniyatli degan Sovet Ittifoqi, Amerika, Germaniya, Italiya, Yaponiya, Fransiya, Britaniya. Ular hozir ham peshqadam mamlakatlar taraqqiy topgan shu paytda. Endi mana shu mamlakatlar Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qonxo'rlikda hamda zulmda ayblaydi. Qanaqa madaniyatni gapiryapti bular? Qanaqa bir taraqqiyotni gapiryapti bular? Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni taniymiz ekan birodarlar. Hatto rahmat bo'lmaydigan jang maydonida Rasululloh rahmat ko'rsatyapti. 100 tadan 1.5 ta odam o'tyapti. Bularda 100 ta odam qatnasa 350 ta odam o'lyapti. Tinch aholini qirib tashlayapti bular. Qonxo'rlikda, irhobda kim ayblayapti bular? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Kim qonxo'r, kim zolim, kim tajovuzkor? Agar haqiqatni ko'rishni xohlagan odam bo'ladigan bo'lsa, yuqorida keltirilgan raqamlarga yana bir quloqdan tutib qo'ysin. Yo'q, endi raqamlarga qarab fikr qilgan aql egasi haqiqat qayerda ekanligini topadi. Ammo kim o'zi uchun ko'rlik bilan karlikni ixtiyor qilgan bo'lsa, bu uning o'zining ixtiyori. Islom dini birodarlar, odamlar o'zlarini qo'llari bilan yozib olgan noqisliklari bor, havoi nafslar aralashgan kamchiliklari bor qonun manhaj emas. Islom ilohiy, samoviy, ozgina ham zaiflik nuqtasi yo'q, bironta ham shubha gumoni bo'lmagan manhajdir. Bu islomda yozilgan qonun qoidasi birodarlar, bir zamonga to'g'ri keladi, bir zamonga to'g'ri kelmay qoladigan narsa emas. Bu faqat kitobda aytib qo'yiladigan chiroyli shior emas, hayotda ishlaydigan narsa. Hamma zamonga, hamma makonga universal to'g'ri keladi. Ana mana shu gapni ham aytishim kerak. Buni payg'ambarimiz o'zini hayotida isbotlab berdi. Qaranglar, musulmonlar Makkada zaif, notavon bo'lib azoblanganda ham islom axloqidan, manhajidan chiqmadi. Zaif bo'lganda ham bu manhaj ishlayverdi. Hijrat qilib Madinaga borganda ham bu manhaj ishlayverdi. Musulmonlarga qo'lga kuch quvvat kirganda ham bu manhaj ishlayverdi. Tushunarli ya birodarlar. Islomni ko'rsatgan qonun qoidasi issiq, sovuq yoki tun kungaga unaqa narsalarda ahamiyati yo'q. Islom ishlaydigan qonun. Faqat musulmonlar ishlatishdi bilsa bo'ldi bu qonunni o'zlarining hayotida. Rasululloh bu manhajni birodarlar o'zini hayotida ko'p etirmasdan, oz etirmasdan har bitta bandiga amal qilib ko'rsatib berdi. Payg'ambarimizni yuborishligidagi asosiy maqsad nima edi?
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اِنَّمَا بُعِثْتِ لِيُتَمِّمَ مَكَرِمَ اخلاق Peygamberimiz özünü peygamber bu gelişikideki asasi maksatta etti. Men dedi peygamberimiz. Boy kovarış çünkü yemen demedi adamlarda. Adamlarda sağlam kovarış çünkü yemen demedi. Güzel ahlaklarını, güzel hulklarını kemalige yetkizişlik için yubarıldım dedi. İslam'da braderler közlengen maksat rahmet. İslam'dan közlengen maksat hulk. Eğer bir adam zor Müslüman maddesi dese yok. Lekin ahlakı, hulku çatak oladiyen olsa bu zor Müslüman olmaz. Güzel ahlak hayatının her bir köçesini egallaşmaya gerek. Ticaretteyem, sanoatteyem, safardayam, hazardayam. Ota-ona bilan bo'lgan muomaladayam, xotin bilan bo'lgan muomaladayam. Mashina mingganda ham go'zal axloq ko'rinish kerak birodarlar. Go'zal xulq birodarlar hayotimizni hamma ko'chasida ko'rinishli kerak. Axloqni umumiy suratda, rahmatni esa xos suratda, yaqqol ko'zga tashlanib turishi bu oliy manhajning asosiy bandlaridan biri. Qaytaraman. Axloqni umumiy suratda, rahmatni xos suratda, yaqqol ko'zga tashlanib turganligi islom dinining asosiy nuqtalaridan bittasi. Axloq va rahmat. Bu oliy manhaj birodarlar urushni inkor qilmagan. Urush kerak emas demagan, urush kerak bo'lgan. Chunki birodarlar zulmni to'xtatishlik uchun urush kerak bo'lgan. Adolatni qoyim qilishlik uchun qilich ko'tarishlik kerak bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'p janglarda qatnashdi. Sahobalarni ham ko'p sariyalarga yubordi. Ammo sahobalarda hammalaridan mana shu olib borayotgan janglarida islom axloqidan chiqmasligini buyurgan edi. Rasulullohning hayotida bu narsani tatbiqi ko'rindi va keyingi davrda sahobalarning hayotida ham xulofoi roshidlar davrida bo'lgan jangi jadallarda ham mana shu xulq ko'rindi. 4-chi faslimizning 1-chi mabhasi qon oqizmaslik, qon to'kmaslik. Ingliz lordi Hidli, bu kishi ingliz lordlaridan Hidli 14-chi yilda islomga kirgan ekan. U kishi shunday bir kitob yozgan ekan. G'arib kishisi o'ziga keldi, islomga kirdi. Shu odam aytadi: "Muhammad sallallohu alayhi vasallam doim qon to'kishlikni oldini olardi." Tarixga murojaat qilamiz, yaqin tariximizga. 44-yilning oktyabrga kelib turib, mana 2-chi jahon urushi bo'lgan shu davrda bilasizlar, Amerika ittifoqdoshlari, ular bilan urushayotgan taraflarning oldida yerda ham, suvda ham bir ustunlikka keldi, havoda ham. Germaniya boshlagan 2-chi jahon urushi tugash arafasiga kelib qolgan edi. 44-yil. 45-yilni martiga kelib Amerika Yaponiyaning bir qancha katta shaharlariga havodan zarbalar yog'dirdi. Zarbalar berdi, bombalar yog'dirdi, nihoyatda bir katta talofat ko'rdi. Endi 45-yilga kelib may oyida Germaniya taslim bo'ldi. Qaysilarda? Kattalar biladi, yoshlar bilmaydi. 9-chi mayda taslim bo'ldi. Mana endi Yaponiyaning holi tang bo'lib qoldi, yolg'iz o'zi qoldi. Yaponiya ham taslim bo'lishlikka moyil bo'lib qoldi. Endi taslim bo'lishi aniq, chunki bitta o'zi qoldi, iloji yo'q. Rus hukumatiga, Sovet hukumatiga o'paytdi. Taslim bo'lmoqchi ekanligini bir ishorasini qilishni boshladi. Ammo shunga qaramasdan Amerika birodarlar 6 va 9 avgust kunlari Yaponiyaning 2 shahariga 2 atomli bombani tashladi. 6 avgustda Hiroshima shahriga tashladi. 9-da Nagasaki shahriga tashladi. Bilasizmi, mana shu 3 kunda ichida qancha odam halok bo'ldi? Hiroshimada birinchi bomba tashlangan kunda 90 mingdan 166 minggacha odam o'ldi. 3 kun o'tib Nagasakiga tashladi, 60 mingdan 80 minggacha. 240 mingga yaqin odamni yostiq 3 kunda qurudi. Ya'ni kimida bular? Jang maydonida jang olib borayotgan askarlar nasida? Ayollar, qariyalar, yosh bolalar, chaqaloqlar. Bir kunda
15 minutda 160 ming odamni yostig'ini qurtib qo'yishdik. Endi shular bizga islomni terrorizmda ayblashadi. Dinimizni yaxshi o'rganib chiqsak, birodarlar, bular bari quruq tuhmat ekanligisi bilan bizga ma'lum bo'ladi. Musulmon odam bunaqa ishlamaydi, birodarlar. Dinimiz bunga buyurmaydi. Bu ularning holati. Bu ularning holati. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni urushga bo'lgan qarashi mutlaqo boshqacha. Odatda ikkita qo'shin jang qilib, biri yengga boshlasa, yengilayotgan tomondan urushni to'xtataylik, qon oqishini oldini olaylik, tinchlikka kelishaylik deganga o'xshagan takliflar qilinsa, odatda g'olib qo'shin hech qachon nima qilmaydi? Ko'nmaydi. Chunki kim taklif qiladi sulhni? Yengilayotgan tomon, zaif tomon. Modomiki quvvat bormi qo'shinda? Düşmanını yok kutlaşaçlık gerek. Şuna kadar karaladı. Düşman kayıtı boş götürmesini için hazırlıklı fırsat en zor kolay fırsat. Tek tamırını yok kutlaşaçlık. Nefakat askeri kuvvetini mutlaka yeryüzünden buladı. Yok kutlaşaçlık degen fırsat da karaladı. Galip koşun tamamen. Bu hakikat. Daim şuna kadar bu keyyen buradalar. Ama Peygamberimizin hayatı bu nasıl mutlaka bu gelmez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem urushni hiç qachon xohlamagan. Ammo zarurat yuzasidan olib borishlikka majbur bo'lgan. Muhammad alayhisalom o'zini dushmaniga qanday qaradi? Kim deb qaradi? Rasululloh o'zini dushmaniga islomni tushunmagani uchun dinga qarshi jang qilyapti. Agar u dinni nima ekanligini bilganida albatta islomga kirgan bo'lar edi. İslam'da himoya qilgan bo'lar edi deb qarar edi. Ana payg'ambarimiz qarash. Jahillik uchun, dinni tushunmaganlik uchun islomga qarshilik qilyapti. Agar dinni nimaligini bilganida urushmas edi deb turib payg'ambarimiz hatto dushmaniga shafqat bilan qarayapti. Chunki islomning qanday bir go'zal narsa ekanligini odamlar o'rganib chiqishadigan bo'lsa, birodarlar, islomga bo'lgan munosabati umuman boshqacha bo'ladi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برمي 979 yılı Sovet İttifakı Afganistan'a hücum kıldı koşunmadan ve bana şu uruş 10 yıl devam etti bana şu 10 yılda içi de 10 yılda içi de millionga yaqin afg'onlarning yostig'i qurildi. Yana 6 millionga yaqin kishi qo'shni mamlakatlarga qochib ketishlikka majbur bo'ldi. Va bu urush o'lkani tamomiy vayron holatga olib keldi. Bu ularning holati. Bu ularning holati islom butunlay boshqa narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib borgan janglar bilan boshqa janglarning farqi shuki, payg'ambarimiz qatnashgan janglarda ko'p qon to'kilmagan. Hozir men statistikani keltiraman protsentni bilan. Diqqat qilasizlar, o'zingizlar baho berasiz. U davrda bo'lgan janglarda g'olib bo'lgan taraf, mag'lub bo'lgan tarafni hammasini qirib tashlasa, bu g'arib ish emas edi. Shunaqa edi u davrlarda. Shunaqa bo'ladi, toki dushman qaytadan kuchga kirib yana bosh ko'tarmasin. Tak tomiri bilan yo'qib tashlanadi. Ammo payg'ambarimiz bunday qilmasdi. Avvalgi darslarimizda aytganimizdek, imkoni boricha payg'ambarimiz urushmaslikka intilardi. Agar urushga majbur bo'lsa, iloji boricha tezroq to'xtashga harakat qilardi. Mag'lub bo'lgan qo'shinni agar avf qilish fursati bormi, ularni avf qilardi. Rasululloh mana shunday bir oliy xulq yüksek bir mustavo darajasida jang qildi ki, hozirgi o'zini madaniyatli deyotganlar bunday jang bo'lganligini tasavvur qila olmaydi. Ola, unchalik mastur. Hozir men raqamni aytaman, o'shaqa deysizlar. Ishonaveringlar. 20-chi asrda bo'lgan janglar bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida bo'lgan janglardagi o'lgan kishilarning sanog'ini aytib beraman hozir. Raqamlar tili aldamaydi. Raqamlar aldamaydi. Kitobning muallifi shunday deydi. Payg'ambarimiz qatnashgan janglarda, payg'ambarimiz davrida bo'lgan janglarda qatnashgan va vafot topgan musulmonlarning shahidlarini ham, dushmanlardan o'lgan kishilarni ham sanab chiqdim, deydi muallif.
Sonra bu adatlarını tahlil kılıp, onların hazırki davrımızda bulgen uruşlarına takasla gördü. Hem de acayip narsaga guvoh bo'ldi. Rasulullah jang olib borgan 10 yil. Rasulullah 10 yil jang olib bordi. Mana shu 10 yilda payg'ambarimiz davrida bo'lgan 10 yillik janglarda musulmonlardan bor yo'g'i 262 ta odam o'lgan edi. Kofirlardan esa 1022 ta. 10 yillik jangda musulmonlardan 262 ta payg'ambarimizga qarshi urushgan mushriklardan 1022 ta. 10 yilda bir kunda qancha musulmon bo'lyapti hozir yerda. Ya'ni musulmonlarda qonxo'r musulmonlarda terrorist deydi yana. Bu o'rinda bu hisobda men shu janglarda ikki tarafdan halok bo'lganlarni sanab chiqdim. Bu hisobotda faqatgina jang maydonida o'lgan qo'shinlarning adadi emas, alohida holatda o'lganlarni ham qo'shdim. Yana payg'ambarimizning janglarining natijasi chiroyli bo'lsin deb keltirilgan zaif raqamlarga murojaat qilmadim, balki sahih bo'lgan, ishonchli bo'lgan rivoyatlarga suyandim. Shunday qilib, payg'ambarimiz tirikligida bo'lgan janglarda qatnashib o'lgan kishilarning adadi 1284 ta. Endi kimdir aytishi mumkin, hayda u davrda qo'shinlarning adadi katta bo'lmagan. O'shuning uchun o'lganlarning soni ham katta bo'lmagan. Endi bunga javob shu bo'ladiki, shu 10 yildagi janglarda, shu 10 yilda bo'lib o'tgan janglarda qatnashgan hamma qo'shinni u tomonda ham, bu tomonda ham qo'shinni hisoblab raqami bitta raqam va mana shulardan nechi foiz o'lgan? Foiz bilan hisoblab ko'rdi muallif. Musulmon qo'shinidan shahid bo'lganlarning adadi agar foiz bilan taqqoslansa 1% odam bo'lgan ekan. Ya'ni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida 100 ta odam jangda qatnashgan musulmonlardan desa, shundan bittasi o'lgan ekan. Dushmanlardan qatl qilganlarning adadi esa qo'shinga nisbatan 2%. Demak, ikkala qo'shinga bo'lsa 1.5% dan to'g'ri kelyapti. Rasululloh davrida 25 yoki 27 ta g'azot bo'lgan, 38 taga yaqin sariya bo'lgan. G'azot bu payg'ambarimiz o'zi qatnashgan jang. Sariya payg'ambarimiz qo'shin chiqargan. Demak, 63 ta jang bo'lyapti. Taxminan 63 ta jangda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davridagi bor yo'g'i shu janglarda qatnashgan odamlarni 1.5% qatl qilinibdi. 100 taga 1.5 ta degan. Bu raqam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib borgan janglarda qon ko'p oqmaganligini dalili. Yana ham tushunarli bo'lishi uchun birodarlar 20-chi asrda bo'lib o'tgan ikkita, birinchi va ikkinchi jahon urushlarini raqamlarga murojaat qilamiz. Birinchi jahon urushida mana qatnashgan ayrim mamlakatlarni askari, ulardan qanchasi o'lgani va tinch aholidan qancha o'lganligini raqamini aytib beradi. Rossiya imperiyasi, Angliya, Italiya, Amerika, Fransiya, Germaniya mana shu mamlakatlardan jangda qatnashgan askarlarning sanog'i 50 million 878 ming taxminan. 50 milliondan ortiq askar qatnashgan mana shu mamlakatlarda. Endi bu askarlardan 6 million 288 ming askar o'lgan. Bulardan tashqari tinch aholidan 1.5 millionga yaqin odam o'lgan. Mana shu davlatlarda hammasini qo'shganda. Bu ana shu jangda qatnashgan askarlarning 15 yoki 14% tashkil qiladi. Rasululloh davrida bo'lgan janglarda qatnashgan odamlarni 1.5% o'tgan bo'lsa, birinchi jahon urushida qatnashgan askarlarning 15% o'lgan. Necha barobar ko'p? Bu birinchi jahon urushida shunday bo'lgan. Ikkinchi jahon urushida. Bu taraqqiy topgan mamlakatlarni olib borgan urushiydi. Ya'ni hozir ham bular taraqqiy topgan mamlakat deyiladi, o'sha paytda ham peshqadam mamlakat deyiladi. Bu ikkinchi jahon urushida qatnashgan askarlar sanog'i bilan ana shu askarlardan qatl bo'lganlarning sanog'ini hisoblab yana bir dahshatga tushamiz birodarlar. Payg'ambarimiz zamonida o'lganlar 1.5% ekan, qo'shinga nisbatan. Ikkinchi jahon urushida o'lganlarning adadi 15% ekan.
İkinci cihan uruşu da katnaşken askerler bilen ölgenlerini takaslasa 351 faiz yengeneken bu arada. Bazı merakamları keltir ötemen. Acayip. 100 adam cengde katnaşsa 350 bitti adam ölgeneken. Bu da yine tınç ahalı kök getken. Yine takir alayımız. Rakamlar buradalar aldamaydı. İkinci cihan uruşu da İkinci cihan uruşu da 15 milyon 600 bin cengçi katnaşken. Ama bu ikinci cihan uruşu da harak bolgarlarının adadı ise 54 milyon 800 bin. Üçü beraber köpülü yaptı mı? Asker 15 milyon, 16 milyon, ölgenler 54 milyon. Başka çakalı vatken de, askerlerine sanalge nisbeten, tinç ahalının ölüşündeki üçü beraber köpülü. Ne bana şunu tıradı bunası? İkele taraf hem, cengkileki ikele taraf hem, tinç ahalını kırışta bir ikincisinden konuşmaya gel. Milyon tonla bombalarını tinç ahalının üstü yoğduruşuydu, ikelesi bir ikincisinden konuşmaya gel. İkele taraf hem. İnsaniyet zatını kırgen, adam zat zürriyatını, tamırını kırgen, binalarını vayran kırgen, adamlarını sürgün kılıçlarını taşkarı. Bana şu ikinci cihan uruşu buradalar insaniyatını, hakiki iman adı yıkette bir musibetiydi. Yani bu kırgın barat uçlarını kaysi memleketler alıp borgen, öşü davırda yani hazıra medeniyeti idigen, Sovet İttifakı, Amerika, Germaniye, İtalya, Japonya, Fransa, Britanya. Bunlar hazıra peşkadan memleketler terakki topgen ve şüphe etdi. Yani bana şu memleketler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i hanhurlikde hem de zulümde ayıplıydı. Kanaka medeniyeti yapır yaptı bunlar. Kanaka bir tarakkiyatı yapır yaptı bunlar. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyımız eken bir adamlar. Hatta rahmet bulmuyduken ceng meydanı da Resulullah rahmet gösteri yaptı. 100 adam bir yarım adam öte yaptı. Bunlar da 100 adam katması 350 adam öte yaptı. Hiç ahalını kırıp da şey yaptı bunlar. Kanhurliğde, irhabda kim ayıplı yaptı bunlar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mi? Kim kankur, kim zalim, kim tacavuzkar. Eğer hakikatini körüşünü haklayan adam buladığın olsa, yukarıda keltirilgen rakamlar yine bir kulakta tutup koysun. Yok şimdi rakamlarına karar, fikir kıyan, akıl egesi hakikat kayadıyken topadı. Ama kim özü için körlüğü bilen kârlığın ihtiyar kıyan olsa, bu özünün ihtiyarı. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti hayatın her bir baskışıdır. Hayatın her bir baskışı da yakkal közüye taşlanıyor. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Ey Muhammed biz sizini fakat bütün alemlerge rahmet kılıp yubardık degen de parvardigarımız ne kadar hakikaniye yana bir madde güvah bulamız. اَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ وَبَرَكَاتُهُ